Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026-yil 5-yanvardagi birinchi sonli qarori ijrosi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanish maqsadida Soliq qo'mitasi raisi Farruh Po'latov Yangi Hayot tumaniga tashrif buyurdi. Ta'kidlash kerakki, mahallalarda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri bo'lib qolmoqda. Ayni kunlarda Rossiya Federatsiyasining Ufa shahrida o'tkazilayotgan Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari soliq xizmatlarining mijozga yo'naltirilganlik tamoyillarini joriy etish bo'yicha ishchi guruhning yig'ilishi bo'lib o'tmoqda. Unda Soliq qo'mitasi delegatsiyasi faol ishtirok etmoqda. Tadbirda hamdo'stlik davlatlari soliq ma'muriyatchiligining servis modelini rivojlantirish, davlat xizmatlari sifatini oshirish, raqamli texnologiyalarni joriy etish va ilg'or tajriba almashish bo'yicha zamonaviy yondashuvlarni muhokama qilmoqdalar. 2026-yil 1-iyundan boshlab umum belgilangan soliq rejimiga o'tishning chegaraviy miqdori 5 baravarga, ya'ni 1 milliard so'mdan qariyb 5 milliard so'mga oshirildi. Bu esa o'z-o'zidan rivojlanayotgan biznes uchun soliq yukini yanada kamaytirishga hamda tadbirkorlik faoliyatini yuritishni soddalashtirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Soliq qo'mitasi va Rossiya Federal soliq xizmati o'rtasidagi hamkorlik aloqalari davom etmoqda. Ayni kunlarda Sankt-Peterburg shahrida Soliq qo'mitasining 36 nafar mutaxassislari Rossiya Federal soliq xizmatining yetakchilik va biznes jarayonlarini boshqarish akademiyasida navbatdagi ta'lim dasturida ishtirok etmoqdalar. Prezident farmoni bilan aynan Kreativ Park rezidentlari uchun bir qator muhim soliq imtiyozlari belgilandi. Kreativ Park rezidentlari ijtimoiy soliq, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ini amaldagi stavkaning 50% miqdorida to'laydi. Eslatib o'tamiz, Kreativ Park rezidentlari uchun soliq imtiyozlari 2025-yil 1-maydan 2031-yil 1-yanvargacha amal qiladi. Joriy yil 7-iyuldagi O'zbekiston Respublikasining 1157 sonli qonuni bilan Soliq kodeksiga madaniyat, san'at va kreativ industriya sohasidagi loyihalarga jalb etiladigan chet el kontragentlari uchun soliq imtiyozlarini nazarda tutuvchi o'zgarishlar kiritildi. O'zgarishlarga muvofiq 2030-yil 1-yanvarga qadar Kreativ industriya parki rezidentlari tomonidan amalga oshiriladigan loyihalarga jalb etilgan chet el kontragentlari qo'shilgan qiymat solig'i, to'lov manbaida olinadigan foyda solig'i, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan ozod etiladi. Prezidentimizning tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti oldida soliq organlari tomonidan hududlarda xo'jalik yurituvchi subyektlar vakillari bilan uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Ularning muammo va takliflari o'rganilmoqda. Hozircha bizda shular edi. Keyingi sonda ko'rishguncha.